Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz ekspertizani tashkil qilish. Mavzuni quyidagi reja asosida olib boramiz. Birinchi, ekspertizaning mohiyati va yo'l transport hodisalarining asosiy elementlarining tavsifi. Ikkinchisi, ekspertizaning maqsad va vazifalari. Uchinchisi, ekspertlarning vakolatlari. Mavzuni o'zlashtirishda quyidagi adabiyotlar tavsiya qilinadi. Birinchisi, Azim Shastanov aytib, применение научных методов повышения безопасности дорожного движения. Ikkinchisi, Skirkovskiy, Kapskiy, Samatov, Usmonovlar muallifligida yozilgan o'quv qo'llanma yo'l transport hodisalari ekspertizasi. Demak, yo'l transport hodisasini ekspertiza qilish deb, hodisaning barcha jihatlarini ilm-fan, texnika va soha bo'yicha maxsus bilimlarga ega bo'lgan shaxslar tomonidan majmuaviy ilmiy-texnik tadqiq qilishga aytilar ekan. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi ishlar bo'yicha ekspertning harakatlari ayblanuvchining harakatlariga huquqiy baho berish ularga bog'liq bo'ladigan bir qator holatlarni aniqlashga qaratilar ekan. Demak, yo'l transport hodisasining asosiy elementlari bo'lib hisoblanadigan holatlarga quyidagilar kirar ekan. Yo'l transport hodisasining mexanizmi, xavfli va avariyali vaziyatlar, xavfning vujudga kelish momenti, haydovchining sensomotor reaksiyasi, hodisa joyi, haydovchining harakatlari va avariya oqibatlari o'rtasidagi sabab bog'lanishlari, hodisaning oldini olishning texnik va psixofiziologik imkoniyatlari yoki imkoniyatsizligi, haydovchining YTH momentidagi ruhiy holati, transport vositasining texnik holati va hodisa joyida yo'lning obodonchiligi va bir qator boshqa hosilaviy omillar yo'l transport hodisasining asosiy elementlari hisoblanar ekan. Endi yo'l transport hodisasini ekspertiza qilish uchun uning mexanizmini bilishimiz shart. Demak, yo'l transport hodisasining mexanizmi deb bu hodisaning unda ishtirok etgan elementlarning o'zaro harakatlari bilan tavsiflanadigan dinamik jihati hisoblanib, hodisaning vujudga kelishi, rivojlanishi va yakun topishiga ta'sir ko'rsatuvchi sabablar va shart-sharoitlarning o'zaro bog'lanishi hisoblanadi. Yo'ldagi holat deganda, hodisa zonasining yo'l harakati qatnashchilari harakat trayektoriyasi, sur'ati va yo'nalishini tanlashda hisobga olishi lozim bo'lgan holatlar jamlanmasi tushunilar ekan. Endi yo'l transport vaziyati bu rivojlanuvchan va dinamik o'zgaruvchan holatlarning jamlanmasi. Uning hosil bo'lishiga xavfli avariyali davrning makon, zamon doirasidagi statik va dinamik elementlar majmuasi ta'sir ko'rsatadi. Demak, yo'l transport hodisasida 3 faza ajratiladi. Birinchi boshlang'ich faza, ikkinchisi kulminatsion faza va uchinchisi yakuniy fazadir. Har bir faza oldingisining mantiqiy davomi hisoblanadi va o'z navbatida keyingi fazaning rivojlanishini oldindan belgilab beradi. Endi sizlar bilan ITH 3 fazasini ko'rib chiqamiz. Demak, ITHning boshlang'ich fazasi transport vositalari va piyodalarning xavfli vaziyat vujudga kelishidan oldin tarkib topgan harakat sharoitlari bilan tavsiflanadi. Demak, xavfli vaziyat deganda shunday vaziyat tushuniladiki, bunda yo'l harakatining barcha
qatnashchilari YTHning oldini olish yoki hech bo'lmaganda uning oqibatini kamaytirish imkoniga ega bo'ladi. Agar bunday choralar ko'rilmasa yoki ular yetarlicha samarali bo'lmasa, u holda transport vositalarining piyodalarga yaqinlashishi jarayonida xavfli vaziyat avariyali vaziyatga aylanib ketadi. Demak, avariyali vaziyat deb yo'l harakati qatnashchilari texnik jihatdan yo'l transport hodisasining oldini olish imkoniyatiga ega bo'lmaydigan vaziyatga aytilar ekan. Endi kulminatsion faza. Yo'l transport hodisasining kulminatsion fazasi ko'proq og'ir oqibatlarni, avtomobillar buzilishi, piyodalar, yo'lovchilar va haydovchilarning jarohatlanishini chaqiradigan hodisalar bilan tafsirlanadi. Agar YTHda nisbatan unchalik ko'p bo'lmagan transport vositalari va piyodalar qatnashsa, u holda kulminatsion faza uzoq davom etmaydi. Odatda bir necha sekund davom etadi. Va yo'lning unchalik uzun bo'lmagan qismida hodisa sodir bo'ladi va rivojlanadi. Hodisaga o'nlab, hatto yuzlab avtomobillar tortilgan o'tda yoqimsiz holatlarda biz buni zanjir yo'l transport hodisalar deb aytamiz. Kulminatsion fazaning davomiyligi bir necha minutni tashkil qilishi mumkin. Shunga mos ravishda yo'l transport hodisasi zonasining o'lchamlari ham ortib boradi. Haydovchilar umuman transport vositasini boshqaruvchilar o'rtasida shunday ibora bor. Yo'l transport hodisasini sekundlar hal qiladi. Demak, ana o'sha sekundlar bu yo'l transport hodisasining kulminatsion fazasini belgilab beradi. Endi yakuniy faza. Bu kulminatsion fazadan keyin keladigan faza hisoblanadi. Uning oxiri ko'pincha transport vositasining harakatdan to'xtashi bilan tugaydi. Demak, bunda yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Biroq avariyadan keyingi xavfsizlik talablari buzilgan hollarda yo'l transport hodisasining yakuniy fazasi transport vositasi to'xtagandan keyin ham davom etishi mumkin. Bunga misol qilib, transport vositasining YTHdan keyin yong'in sodir bo'lishi bilan xarakterlashimiz mumkin. Yo'l transport hodisasining barcha fazalarini tavsiflaydigan ma'lumotlar qanchalik to'liq va qanchalik ishonchli bo'lsa, sabablar shunchalik aniq, obyektiv bo'ladi va ularni har tomonlama o'rganish va yo'l transport hodisasini kechish jarayonini shunchalik detalli qayta yaratish imkoni bo'ladi. Endi ekspertlarning vakolatlari nimalardan iborat? Yo'l transport hodisasi ekspertizasida sud ekspertizasi vakolatlari, huquqlari va majburiyatlari O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi va jinoyat protsessual kodekslarida ifodalangan qonunlar bilan reglamentlangan hisoblanadi. Xizmat ekspertining vakolatlari esa yo'l transport hodisasining xizmat tekshiruvini o'tkazadigan shaxsning faoliyati, uning vakolati, huquqi va vakolatlari shaxs ishlaydigan vazirlikning yo'riqnomalari va ko'rsatmalari bilan reglamentlanadi. Shuning bilan bugungi mavzumizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.